Bugun hammasini portlashga ulgurmadik. Shuning uchun agar ikkinchi qismini kutayotgan bo'lsanglar, juda ham ko'p like va obuna bosib tashlaylar. Davay do'stlar, ikkinchi qismini chiqarishim uchun. Sizlar kutdinglar, sizlar so'radinglar do'stlar. Mana ikkinchi qismi ham chiqyapti. Hammangizlarga do'stlar, men Atom Computing, meni yangi videomga xush kelibsizlar. Do'stlar, sizlar kutdinglar, like'lar bosib tashlabsizlar, obuna bosib tashlabsizlar. Shuning uchun men ikkinchi qismini chiqazaman. Birinchi qismidan qaranglar. Hop, yana bitta qishloqni qaranglar. Bitta jinamitdan shunaqa katta chuqur bo'lib ketgan. Hamma yoq buzilib ketgan. Men birinchi qismida 20 ta jinamit portlatgandim. Mana tepada chiqyapti. Bu jinamitlar hech qachon deb yozuvdi. Mana ikkinchi qismini ham chiqazaman do'stlar. O'zi juda ham ko'p jinamitlar qilib berishuvdi qishloqlar menga, faqat yarmini portlatuvdim. Shuning uchun yana shuncha qiziq jinamitlar olib keldim. Mana qaranglar, hammasi qizuvdan qiziq. Shuning uchun bularni hammasini portlatib ko'ramiz bu videoda. Bo'lmasa mana robotimni tushiramiz. Boshlaymiz. Qaysi jinamitdan boshlasak bo'lar ekan yoki boshqa qishloqqa boraylik. O'zi bu qishloq уже yo'q bo'lib ketgan do'stlar. Keyingi qishloq qaysi bo'lar ekan? Uzr qishloq, lekin sen hozir yo'q bo'lasan. Mayli, qishloqlar qoching endi bu yerdan. Bu yerda boshqa yashay olmaysizlar. Afsus do'stlar. Qaysini portlatsak bo'lar ekan? Qayerda portlatamiz? O'zi mana shu yerda portlatib Hop, mana black hole, naqa kulrang, oddiy jinamit, mamit bor ekan, oddiy jinamit, masala boshqacharoq ekan. Mana siyoh rangli jinamit portlatib ko'ramiz. Siyoh rangli jinamit davoy, qanaqa portlayar ekan bu? Voy, nima tutun chiqyapti, rostdan ham qoni. Wow, nima bo'ldi? Oppo kislota bo'ldi. Jinroq kislota o'zul qo'yman-ku, kislota jonimni qaraylar, boshqa rang bo'lib qo'ygandan, mana tutun demak kislota ekan. Bo'ldimi? Qishloqqa chiqib bo'tdan nima qilsan, o'z kasal qo'yasan-ku, bo'tda o'lib qolasan. Mayli, keyingi jinamit portlatib bo'lar ekan, kulrang jinamit ham bor ekan. Bilasizlarmi, shunaqa nima qilar ekan? Bu qani portlatib ko'ramiz, nima bo'lar ekan? 1 2 3 davoy qanaqa portlaydi, katta portlaydimi? Chota o'xshaman do'stlar, oddiygina sekin portlab qo'ydi bo'ldi. Eng qiziqmas dinamit bo'lsa ham bo'ldi. Birinchi qismini ham birinchi dinamit ham xuddi shunaqa g'alati portlovda. Bu ham xuddi shunaqa g'alati portladi. Mayli do'stlar, kulrang dinamit deganda ham. Shuning uchun keyingi dinamit ham portlatsa bo'ladi. Tornado dinamit. Nima endi tornado dinamit nima degani endi bu qoni ko'raylikchi. Tornado chiqazarim zoravor. Tornado nima tornado? To'xtang, men tepaga olib ketarmikan? Yo'q, men uchib ketdim. Olov. Obbo do'stlar, qochib boraman. Tornado olib ketaman, lekin afsuski keyingi dinamitga o'tamiz endi. Keyingi dinamit vashi qaradir qiziqgan ko'rib turibsizlar. Bu ham qaradir biling nima bo'ladi. Portlatib ko'rsak bilammi? Mana aytganimda, nima bo'lyapti? Obbo do'stlar, nima uchga o'tdi, menga o'tirib o'lib qoldim. Mayli, keyingi dinamitga ham o'tamiz. Hali ham portlayapti bu yerda. Bilmayman, o'zimga tortib oldim. Mana qora narsalar otilib ketdi o'jinamitdan, tushunmadim to'g'risi nima bo'lganini. Mayli, keyingi dinamitga ham o'tamiz. Hamma yoq olib bo'lib ketyapti. Bu qishloq ham oddiy dinamit bor ekan, lekin bu dinamit qanaqadir narsalar ko'paygan, ko'ryapsizlarmi? Mana bunaqa narsalar ko'paygan tepada. Mayli, portlatib ko'ramiz. Buni oddiy dinamit bo'lsa kerak. Davomman buni ham. Davay. Nima bo'lar ekan? Jinamit otilib ketyapti, qoching. Stop. Bilaman, siz hozir meni kanalimga obuna bo'lmasdan ko'ryapsiz. Meni maqsadim bo'lsa tezroq 1000 ta bo'lish. Siz meni maqsadimga erishishim uchun bittagina obuna tugmasini bosishingiz kifoya va ko'rayotgan videoyingizga like bosing va bu tezroq videolar chiqishiga sababchi bo'ladi. Iltimos obuna bo'ling. Men tezroq 1000 ta bo'lishim kerak. Bu jinamit qanaqadir otilar ekan. Oldingi qismda ham shunaqa bor edi. Xuddi shunaqa otilib ketuvdi. Qopqon jinamitga o'xshar ekanda bu. Mana bunaqa jinamit endi eng qiziq jinamit, rang-barangli jinamit nima bo'lar ekan? Rang-barangli jinamit portlatib ko'ramiz. Oldingi qismda bayram jinamit portlatuvdim. Davoy zo'r narsa shunday ish qilib
Voy ma'lum kunum mayli zato chiroyli bo'ldi hamma yoq rang-barang bo'lib ketdi do'stlar. Ko'rdinglarmi? Oldingi qismini ko'rmagan bo'lsanglar, hozir sizlarga ko'rsataman. Davay mana portretimizni qochib turgan qishloqqa. Mana sharli dinamit qaranglar, mana bitta qopda tushib keldi. Men sizlarga ko'rsatdim do'stlar. Bu juda ham qiziq ekan. Anu qiziq mashina oldingi qismini portlatgan. Oddiy qopda tushib keluvdi. Bu rang-barangli juda ham chiroyli dinamit ekan. Pushti dinamit qanaqadir yangi mob ha do'stlar, yangi mob. No, uncha yangi emas, eski mob. Bu men uchun yangi desa ham bo'ladi. Chunki nima bo'pti endi bu mana yangi mobila tushib keldi. Salom hammaga. Do'stlar, bilasizlarmi qanaqa mobila bu? Juda ham zo'r mobila. Hozir endi nimaga bu suvga tushib ketayotgan hammasi. Ey, suvga nima qilsalar tushib. Siz shuni qarang, tez suzar ekan bo'lab. Hamma do'stlar, men ketdim. Yangi dinamit portlataman. Bu oddiy shunaqa mobilani tushirar ekan bo'ldi. Qiziq joyi yo'q, zarari ham, foydasi ham yo'q bo'ladi. Bunaqa dinamit ham oddiy dinamit ekan, tepasida nimadir ko'rinib turibdi. Lekin yashil nima tushunmadim uni mayli. Nima chiqyapti? Chap tomonda tushunmadim, chap tomonda nimadir yozuvli chiqyapti. Tushunmadim nima chiqqan. Normal portlatib ko'ramiz. Voy, yomon portladi, lekin hamyon yo'q qor do'stlar. Bu qanaqadir yajerni tinchi yo'q, chunki men yerni qaraylar, bir xil joylarni biz olgan, bir xil joylarni biz olgan, liniya qilib, tekis qilib bizganiga ko'rdinglarmi? Bir xil joylarni qoldirgan, tekis qilib, yajerni tinchi yo'q shirgan rostdan ham do'stlar. Xuddi shu mayli bu dinamitni ham tushunib oldik nima qilishini. Keyingi dinamitga o'tsa ham bo'ladi. Keyingi dinamit bizda qaysini portlatib ko'ramiz? Mamba даже lucky blokli dinamit ham bor do'stlar. Birinchi bo'lib mana Galaxy dinamit portlatib ko'ramiz. Qanaqadir bilin osmon dinamitmi? Wow do'stlar, cho'tki narsa bo'ldi-yu, bizarasiga olib ketdi-yu, mayli. Chiroyli dinamit degan chiroyli dinamit bo'ldi rostdan. Lekin menga bu dinamit yoqdi, cho'ta sal chiroyliroq ekan. Keyingi dinamit ham o'tsa bo'ladi bo'lmasa. Keyingi dinamit bu qanaqadir brilliant tepasida babichkali dinamit. Ha, babichkali dinamit ekan. Bu nima qiladi endi babichkali dinamit? Babichka uchib ketdi tepada. Bu ham qiziq desa ham bo'lar ekan, lekin oddiy babichka uchib ketdi. Bo'ldi, nima qizig'i bor rostdan. Keyingi dinamit men xohlamanki dumola dinamit portlatishani devorku, xona olovli dinamit, olovli dinamitdan olar ekan, olov ko'p o'tda, olov yoqamiz, olov bo'lib keladimi hamma yoki yo'qmi? Yana portlayapti, bor qol. Bu ham aniq qopqon tuzoq dinamit desa ham bo'lar ekan, bitta otasizlar bo'ldi. Lekin uncha qiziq emas ekan bu dinamit ham. Portalni dinamit birinchi marta ko'rishim, portal ko'ramiz. Nima endi do'zaxga portal bo'ladimi yoki vashi boshqa nimalar portal qo'ysam bor qol nimalar obbo. Hamma olib ketadi, suvga tushili hozir ham do'zax olib kelar ekan bu yoqqa do'stlar. Do'zax bir ikki joylarni olib kelar ekan portaldan qilib. Shuning uchun portal dinamit deylar ekan. Tushunarli do'stlar, do'zax bitta joylarni olib kelar ekan. Eng mamita do'zax olovlarni olib kelyaptilar. Tushunarli. Do'stlar, bunaqa lucky dinamit portlatib ko'ramiz. Mana lucky blok. Bunaqa bo'lishini qaranglar do'stlar. Mana otiga qarab turishingchini o'zgartirgan. Qizil rang, sariq, qizil, yashil. Yashil dinamit portlayotgan ekan. Yashil dinamit nima bo'lardi? Men to'g'risini aytsam, lucky blokli dinamitdan juda ham ko'p narsa kutuvdim desam ham bo'ladi. Chunki rostdan ham zo'r narsa lucky blok. Lucky blokdan tinchi zo'r narsa bo'lsa kerak deb o'ylayotdim. Mayli, undan qiziq dinamit bor. Mayli, menga yoqmayapti menga. Hozir endi bu donadan tarkida salla portlatamiz. Tepasida ko'zi bor ekan, endi ko'rib qolma. Ketdi. Ko'zi bor ekan, sizlar ham ko'rdinglar. Men birinchi marta bunaqa dinamit ko'rishim. O'zi bu videoda bunaqa dinamitlarni birinchi marta ko'rishim, prosta rang-barangli dinamit ko'rgan edim. Yana bir ikkita dinamit ko'rgan edim. Bunaqa dinamit bor ekan. Bir-biriga ustma yo'q, nima qilyapti bu, nimaga aylanayapti? Basharangga tushmasa bo'ldi, mendan portlayapti hali. Yo'q, mendan ham portlayapti nomuncha do'stlar. Aytdi hali portlayapti, bu ham portlayapti. Juda ham ko'p portlayar ekan-da, mayli kusturilichi hammasi portlashi bo'ldi. Hammasini portlashini men kutib turdim, mana shunaqa shukur qildi.
uncha emas-ku, Salom qishloqi sal qochib tursa ham bo'larkan. Chunki biza bunaqa drill dinamitmi, qanaqadir dinamit portlatib ko'ramiz. Hozir pastga tushib ketadi mendan bu dinamit, chunki rostdan ham qochirichi sal uzori. Ana aytganimdek do'stlar, qishloqni mayli sal chetroq tursa ham bo'lar aytdim-ku, senga aytdim-ku drill dinamit pastga tushib kiradi. Chunki bo'linib turuvdi shu pastdan qanaqa bo'lishini. Mayli, cho'ta chiqarish qildi, shaxta qilsa ham bo'lar ekan, bunaqa qilib qishloqda bitta qasib qo'ysa bo'ldi ekan. Keyingi dinamit qaysini portlatsa bo'lar ekan. Voy, dinamitlar hali ko'p bizada. 3 ta dona qashlashim ko'p emas do'stlar. Bunaqa nima u toksichniy dinamitmi? Nima rostdan ham toksichniy dinamitga o'xshabyapti. Fu, aytganimdek do'stlar, toksichniy dinamit. Mametta kislotalar chiqib keldi. Hammayli general kislotalar, hamma kislota bo'lib ketdi endi. Bunaqa kerak emas bizga bunaqa dinamit. Ko'rinib turadi o'zi qanaqa bo'lishi. Bizda naqd 2 ta dona dinamit qoldi do'stlar. Bunaqa olov rangli dinamit, olovlarning dinamiti hozir portlatib ko'ramiz. Nima qilar ekan bu olovlarning dinamit? Bu dumaloq oldingi qismida ham dumaloq dinamit bor emasligiga aytdim. Dumaloq dinamit portlatib ketyaptilar. Yo'nda shu dumaloq dinamit hozir dumaloq chuqur qiladi. Yo'q, nima qildi endi dumaloq dinamit? Dumaloq quruq ekan, yo'q axir dumaloq portlatgan yo'q, majro. Narsa boshqa narsa kutyaptim-ku do'stlar, nimaga dumaloq portlatmadi? Zato bunaqa qorli dinamit portlatib ko'ramiz. Qorli dinamitdan nima bo'lar ekan endi? Qani, zo'r videoni tugatgan 1 2 3 davay portla. Qani qorlab, bitta qorlab bo'ladi deb o'yladim do'stlar. Qani qorlab o'tdi. Tepaga qorlar o'tirib ketdi-yu, to'g'ri, lekin pastga qorlar o'tirib ketmadi. Mayli, zato zo'r chiqdi do'stlar. Bir xiliga qiziq dinamitlar ham bor edi, bir xiliga qiziq emas dinamitlar ham bor edi. Birinchi qismda ham xuddi shunaqa edi. Qaysi biri sizlarga yoqdi? Birinchi qismi yoqdimi, ikkinchi qismni ham birlashib, qaysi bitta dinamit yoqdi? Menga bilmadim qaysi dinamit yoqdi. Sizlar izohlarda yozib qo'ysanglar bo'ladi. Like bosish, obuna bo'lishdan chiqmasin. Albatta do'stlar, 3-qismni xohlayotgan bo'lsangiz, hali jinoyatlar bor. Like, obuna vositasiyla keyingi videolarni kuzatishga davom etinglar. Sog' bo'linglar.